hurmatli futbolchilar hamda futbol ishqibozlari, sizlar bilan mana shunday chiroyli musobaqada diydor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati yoshlar o'rtasida sportni hamda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida sportning mini futbol turi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarma boshlig'i Kubogi uchun o'tkazilgan tuman musobaqasini taqdirlash marosimiga xush kelibsizlar. Hamma mana shu g'olib bo'lgan komandalarimizni tabriklash uchun va taqdirlash uchun Chiroqchi tuman hokimi Xurram Jo'rayevni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi tadbir ishtirokchilari, bugun avvalo mana bugun mana shu tadbirda demak g'oliblarini e'lon qilaman. Manga yuklatilgan Qashqadaryo viloyati davlat xavfsizlik xizmati boshlig'i Jahongir Jo'rayevga faxrli 3-chi o'rinni egallagani uchun Chiroqchi mahalla fuqaro yig'ini jamoasi faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Jamoalarimizni 3-chi darajali diplom va sovg'alarni Chiroqchi mahalla fuqarolari yig'ini jamoasiga topshiramiz. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar jamoasi. Ikkinchi o'rin xuddi e'tirof etilgan Yangiobod mahalla fuqaro yig'ini jamoasi faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Tuman boshlig'i, marhamat.